Bolajon. O, mana родной краска, bilasiz? Ha, краска родной ekan, ko'rdim. Hech aloqalar hazillashgan xolos. Mana shuni oling, kam bo'lmaysiz. Arzon qilib beraman. Ya endi qimmat aytib yuboryapsiz, bolajon. O'rtada aka-ukachilik bor. O'tgan Qancha safar ham olib chiqqansiz. Hech pul desam, juda baland narx aytyapsiz. Qancha deb? Agar shu mashinani berib, hammasi ekan, xursand bo'lib ketsin desangizchi, uka. Ha. Menga jiyda tushirib bering. Lekin xursand bo'lib minasiz. Nimaga? Siz oling, kam bo'lmaysiz. Shunaqami? Rahmat. Olgan kuningiz kechgacha yetartirasiz. Shunaqami? Gap yo'q. Sotiladigan shumi? Sotiladi. Bunday qilingchi. Qani? Orqangizga ham sotiladimi? Orqangizga arzonroq berasan menga. Buni ham beraman, buni ham beraman. Gap yo'q. Xursandmisizlar? Men Muhiddinga o'xshab jinday qo'lingiz ochiq bo'lsa, Nima qilish kerak? O'tgan safar yaxshi mashinani bitta ukalarimiz minib ketishdi. Minib ketishdi. Ha. Muhiddindan xursand bo'lib duo qilib ketishdi Muhiddin. Nima deyishdi? Sizga o'xshab qattiq emas ekanda bu. Arzon pulga so'rasa ham berib qo'ying. Endi shu hojaga rost mashina olasizmi? O'zimizdan chiqayotgan yaxshi yaxshi jemli mashinalarni oling. Qachongacha o'risnikini minas aka? Gap yo'q. Mashina olaman dedimmi, olaman deb uka, hadeb so'raverasizmi?